Aka, yurtdoshlar, Namangan avtomashina bozorida Nexia 1, Nexia 2 narxini kuzatish Telefon nomeri bo'lishda davom etamiz. Yil nechi edi aka bular? 15. 2015 Euro son konditsioner. Ana bola holatlari. Shumkalari bor. Ana. Salon holatlari. Пробег qancha aka buni? Tezlar скидка. Hozir. Yükseliş temir gaz. Краска si qanaqa aka buni? Краска si osh kapotdan. Kapot bilan kiriladi bor. Telefon nomer. Telefon nomer. 77 77 01 01 73 73 37. 37. Keyin chiqadimi? Ha? Keyin chiqadimi? Limboy dokument chiqadi. Narx qancha? 5,5 ming. 5,5 ming dollar ekan bu. 150 dollar o'tadi. Ha. 2010 yil. Mana Nexia 3. Nexia 2. Bola holatlari mana. Yurgan qancha? Yurgani 300 mingmi? 300 ming kilometr yuribdi mana. Magnitofonlar bo'sha qo'yilibdi. Poligi bor itidek. Чехол. Müşteri metan gaz. Краска si qanaqa aka buni? Bitta eshigida. Bitta qaysi eshik? Mana shu orqa eshigida. Mana shu orqa eshigida bor ekan. Narxichi? Mana bor holatlari. 5000ga. 5000 dollar kam bu. 300 ming yurgan deydi. Variant batr bormi? Ha? Variant batr bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqd pul. Generalni chiqadimi? Generalni qilib berilar ekan. Telefon nomer. 93 407 407 59 59 62 raqamlarga murojaat qilibsizlar. Qayerda siz? Yangi qo'rg'on. Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumaniniki. Standart ishqibozlar uchun. 2014 yil 170 ming yurgan краска sichi? 2014 170 ming yurgan mana. Краска sichi? Ana. Mana shu Mana. Mana müşteri metan gazi bor. Keyin bo'ladimi aka bu? Generalni bo'lar ekan. Narx qancha mana? Bu holatlar. Narxi Ha, 5,5 mingdan tushib beramiz. 5,5 ming dollar kam bu. Generalni chiqadimi? Ha. Mana. Generalni chiqar ekan. Telefon nomer yana bir marta. 93 407 407 59 59 62. 62. Variant batr bormi? Variant batr. Cobalt Gentra'lar bo'lsa. Cobalt Gentra bo'lsa almashtiriladi. Gentra ham. Yilchi 2015 yil краска si toza. 15 краска si toza qora. Generalni chiqadimi? Avtomat. 3 5 avtomat. Optra stop. Mana bola holatlari. Mana. Shumkalari bor. Mana salom shumka. Tablo yangicha qilib shina qilingan. Mana 1 yevro. Yurgan qancha aka bular? 167 ming. Fonni shumka ekan, nima shular? Краска toza, bir tomchi yo'q. Краска toza. Mana pol holatlar. Поколение to'rtinchi поколение metan gaz. Yurgan qancha aka bular? 167 ming. 167 ming. Avtomat garaj. 1 yevro avtomat. Краска sichi? Toza. Краска si toza. Mana. Американка lari bor. 9000 dollar kam bor. General chiqadimi? Yo'q, оформлен. Оформление, telefon nomer. 93 93 407 407 59 60. 59 60 raqamiga murojaat qilasizlar. Qayerda ishlaysiz? 62 mi? 62 ka. Qayerda? Yangi qo'rg'on. GCV so'raganlar uchun 2012-yil. Mana balon holatlari yaxshi. Kraskasi qanaqa uka? Hondami? Mana Mercedes rul. Mana mentorlari bor. Terrorga rashingiz bormi? Qochishgacha bor aka. Yurgan qancha? 450 ming. 450 ming kilometr yuribdi. Mana yo'l holatlari. Tayfun udarda yo'qmi? Orqa oldi pesha. Jaloliddin Manguberdi'ni udarda. Yo'q, udarda. Narxichi 3600 ozgina. 3600 ozgina kam bor. General chiqadimi? Chiqadi, albatta chiqadi. General chiqarka. Variant batr bormi? Bor, variant. Variant qanchagacha? Beraylik qancha? 5-6 oygacha bo'ladi. 50% pul borgan. Bor. 50% pul borgan ekan. Telefon nomer 91 91 350 01 20. 350 01 20. Yilchi 2014 233 ming yil kesishi mana bo'lgan holatlar. Bitta mani ishidami? Mana shu ishida bor. Terror kurashingiz bor? Qo'chishga. Keyingacha. Lasetti bor. Tablo mana shu ne? Generalni chiqadimi? Mana por holatlari. Üstalik temir gaz. Generalni chiqadimi aka bu? Muammo yo'q. Dokument muammo yo'q. Kapitdan shubhali. Ha, bo'ldi, aka. 1.6 motor. Lux 5 konditsioner. Parol trassa bu. Ha, super. Taqillashini ham eshitdingizku. Narxi qancha? Bo'ladiganimi? Ha, Agar siz nomingizdan kelsa 5300 ga berib yuboradi. 5300 dollarga berilar aka. Anni yilchi bu kredit? 15 u. 2015 yil bu kredit. Terror kurashi bormi bunda ham? Bor. Bunda bor ekan ha. Ha? Bunda terror kurashi bor ekan ha. Mana Davlash feni bor. Yo'qlar, hozircha. To'rtta ish shunga ekan. Mana. Davlash fenisi bor aytilganda. Terror kurashini bor, to'rtta ish shunga. Üstelik metan gaz. Mana pol holatlari qo'li ham shunga. Kraskasi qanaqa? Kraskasi qanaqa buni? Mana shu orqa eshigida bilan kirlovda bor. Orqa eshik kirlovda bor. Tayson udarda yo'qmi? Yo'q. Orqa oldi pechat. Yurgancha Yurgani 187 ming. 187 ming yurgan. Bunun yilcha 16. 16 ekan. Mana. 16 yil Yevroson lux konditsioner. Havoni to'g'ri o'lchash shu. Воздушный filtr, mana bola holatlari. Pomda shumka ekan o'shalar. To'migacha. Mana tablo sheni bunda ham bor. Tonirovka разрешение si bormi? Uchta temir gaz. Пробег i qanaqa? 185. 185 ming. Краска sichi? Etib etdi bu. Полный шумка ekan. Mana белка lari 2016 белка si ham. Белка lari ham 16. Variant barter bormi? Variant barter bormi? Variant barter bormi? Yo'q, yo'q. Naqd faqat. Generalni chiqadimi? Chiqadi. Chiqadi. Hamma o'sha generalni chiqarka. Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri ayting. 95li 95li 790 790 04 04. 04 04 raqamlariga. Hop, 97li 97li 573 573 00. 00 raqamlarga murojaat qilyapsizlar. Mana 2014 16 so'raganlar uchun. Nukus konditsioner. Mana белка holatlari. 5 mi? Mana bola holatlari. Шумка si yo'q, 307 mingga tozami? Краска si toza mana. Holatlari. Müşteri temir gaz, full holatlari mana. Краска si qanaqa edi? Ha? Toza edi? Toza, toza, toza. Пробег ini ayting. Narxchi? Narxi 5800. 5800 kelishib beriladi. Generalni chiqadimi? Chiqadi, отказ dokument chiqadi. Отказ dokument chiqadi, xohlagan dokumentda. Variant barter bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqd ko'ruvchi. Bu ham bizdan. Yilchi. Bu ham 14, 112. 2014 112 mingga Hovan to'g'ri filtrni taqsimlash uchun filtr. Mana белка lar 2014 bu чисто. Mana bola holatlari. Шумка si yo'q. Mana Гидравлика bor, короче, просто метровка. Mana pol holatlari, 3 metan gaz. Bir yil qancha yurgan dengizmanda? 1.7 ming yurgan toza. Variant barter bormi? Yo'q. Naqd faqat. Gen chiqadimi bunga? Ha? Generalni chiqadimi bunga? Telefon nomer 93li 93 101 101 62 62. 62 62. Qayerda yashaysiz? Shaharniki. Namangan shaharniki.